Tushda ninachi ko'rishning ta'birlari. Tushda ninachi ko'rish odatda odamning ichki hissiyotlari yoki tashvishlari bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Ninachi bu odamning ichida biror narsaga qarshi kurashayotganini yoki biron bir muammo yoki xavfdan xavotirda ekanligini ifodalaydi. Biroq tush ta'biri har doim individual va shaxsiy holatga bog'liq bo'ladi. Misol uchun, tushda ninachi ko'rish ba'zida sizning ichki qo'rqinchingiz, xavotiringiz yoki sizni bezovta qilayotgan narsalarni tasvirlaydi. Agar siz ninachi bilan kurashayotgan bo'lsangiz, bu o'zingizni xavfli vaziyatda his qilayotganingizni anglatishi mumkin. Tush ta'birlari bashorat emas, barcha narsani bilguvchi zot yagona Allohdir.